o'rningizni egallaganimdan so'ng yuz ifodangiz qanday bo'larkin? Meni o'rnimni shu qobiliyating bilan bu onlardan rohatlanib qoling. Qotillik, sug'urtani olish uchun qotillik. Nega politsiyaga emas menga qo'ng'iroq qilyapsiz? Ularga ishonib bo'lmaydi. Buni baxtsiz hodisa deyishdi. Bilgan hamma narsamni aytib beraman. Uni o'mirtqasi, oyog'i va qovurg'alari singan ekan. Bu jarohatlar uni o'ziga qilganini anglatadi.